Chiroyli tabiat. Mana bu so'qimoq bilmayman. Nerab boradi? Ajoyib. Havo yaxshi. Har xil o'simliklar, har xil gullar, shularning hammasi bir narsaga davoyi, lekin biz bilmaymiz. Buni Google'ga kirib, o'qib, mana shu ham bir narsaga davoyi bo'lishi mumkin. Shu mana shunaqa o'rimi nima balolar ko'p ekan. Bu ham bir nima bo'lishi mumkin. Mana shularni terib quritib, choyga solib, ya o'zini damlamani ichsa, bu narsalar ham bir narsaga foydalidir. Mana shu qochib to'xta. Aricha, to'xta. Voy, mana. Qo'rqitib yubordim. Rosa ko'p. Asalari yig'ishyaptimi bilmayman. Asalariga o'xshamaykan u. Dim ko'p. Unda fiyoletoviy ko'rib turganlaringiz ivan-chay degan bir ivan-chay degan o'simlik bo'lishi kerak. Shu ivan-chay xotin-qizlara davoyi deb eshitganman. Ana shu fiyoletoviy rangdagi. Unda shuni terib, quritib ichsa, xotin-qizlarni ichki organlariga foydali deb eshitganman. Ayniqsa, rak, saraton kasalini oldini oladi. Rak shayka matki deydi. Hozirdim xudo saqlasin, dim ko'p. Endi shular ham bilmayman, bir narsalar foydali bo'lishi mumkin. Endi afsus, vaqtida tabiatni yaxshi o'rganmagan ekanmiz maktabda. Har xil o'simliklar. Limon domina. Narxi qancha mehrni ayting, hammasini sotib olamiz. Osmon musaffo. Ish qilib shulardan terib quritib qo'ysa, damlab ichsa, bir narsaga foydali, har bir kasallikka. Men shunday deb o'ylayman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.